Qani kelinni bir ko'raylik qani. Deb o'lang. Muncha chiroyli buning. Parodalida onajon. Aytib qo'yayin, kamida bir yil xizmatimni qiladi. Bir umr xizmatingizni qilaman, oyijon. Ya, ana bu man o'xshamadi mana. Sassiqmikan? Nima? Tappa. Ozgina sabr qil, adina chiqib ketamiz. Shunchalar sabr qilsam bo'ladimi? Yo'q. Mana shuncha sabr qil. Shunchami? Yaxshilab yuvin, ko'pirtirib ko'pirtirib yuv. Hop, hop. Yangacha, man kirsa o'rnimga holi kira yuvmabsiz. Holi zamon ko'tarsa-da. Ey. Ey, ah. Ey. Sabr. Ozgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilay? 275 kun sabr qilgin. Ha, qarindoshlar yaxshimisizlar? Ha, kelin ham endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Mana. Molni siyir tepdi. Yo'qoti ginomcha. Yo'qoti. Sabr qil. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadir ne bo'ldi-da? Beting ham katta-da, olib qocholmagansan-da. Qachon ketamiz? Mana yozda sayohat qilishimiz uchun Rani Beraverni qilib tur oldim. Beraverni nima u? 31 dekabrgacha Turkiyaga sayohat qilish uchun 60% chegirmada tur olsang bo'lar ekan. Qayerlarga olib boradi? Istanbul, Antalya, Bodrum, Alanyaga olsang bo'ladi. O'sha payti $1000 bo'ladigan turni hozir $400 ga olsang bo'ladi. Yana pulini borki, bo'lib-bo'lib bersang bo'lar ekan ketguninggacha. Qayerdan oldingiz buni? Ajelux Travel'da oldim. Yana boshqa kompaniyalardan ham olsang bo'lar ekan. Necha kunga? 8 kunga. Sabr qilish 280 kun, dam olish 8 kunginami? Shukr qil. Mayli, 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 tez ketaylik, iltimos ketaylik. Ayb qilamiz. Ey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsanmi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganimda qil. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimni kosasi. Aytaman, aytaman, aytaman. Dardimni onamga o'zim aytaman. Qaytaman, qaytaman, qaytaman. Onamga qaytaman. Bechora sabr qilolmadi. Bitta domlaga o'qitib kelay endi oyi. Aytaman, aytaman, aytaman. Dunyo yukin qanday men aytaman.